Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizning kanalimizda yangi video va bu video sizlarga yoqadi degan umiddaman. Chunki bu menimcha O'zbekistondagi duduk haqida birinchi videolardan biri bo'lsa kerak va bugungi videoda biz duduk chalish qoidalarini ko'ramiz va qanday qilib dudukda improvizatsiya qilish masalasida bizning ustozimiz Rustam Mamurov bugun bizga ba'zi bir maslahatlarni berib va albatta ko'rsatib chalib beradilar. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum hammaga, assalomu alaykum kasbdoshlar. Hurmatli kasbdoshlar, kollegalar, duduk bu o'zi o'rik daraxtidan tayyorlanadi. Mushtugi qamish, Qarabaxda, ya'ni Ozarbayjonda yaxshi qamishlar o'sha yoqda deyishadi. Biz ham o'sha yerdan zakaz qilib duduk har xil stroyda bo'ladi, zakaz qilsa, orkestrda cho'linsa, masalan. O'zi bu bir oktavadan ozgina oshiqroq diapazon 1,5 oktava desa bo'ladi. Ha. Hozir mana dudukim Lea duduk stroyla. 6 ta barmoqda yopilib cholinsa yoki hammasini ochiq cholinsa Lea stroyda, ya'ni Lea notasi fortepianoda Lea notasini beradi. Dudukda klarnet kabi bunday cholinmaydi, ya'ni shirib cholinadi. Yuzni shirib chalish kerak. Yuzni shirib chalinadi. Tembri chiqishi uchun dudukning tembri. Bo'lmasa klarnetga o'xshab qoladi. Shunday, shunday. Masalan, cholish mumkin klarnetga o'xshatib, shirmasdan undayga o'xshamasligi mumkin, nimagaki bu juda ham og'ir instrument, ya'ni puflash, nafas qiyinroq bo'ladi. Mushtiga katta bo'lganligi sababli puflash orasi o'sha ko'p nafas oladida ichi katta. Xo'sh, mushtukda xamut degan narsa bo'ladi. Xuddi yana klarnetga o'xshagan kalpachok ham bor. Ya'ni uni himoya qilish bu orqali sozlaymiz albatta, to'g'rimi? Bu orqali sozlanadi. Lea notasida bizda tutuk Lea bo'lganligi uchun 6 ta barmoq Lea notasida sozlanadi. Xo'sh, sozlangandan keyin endi birinchi buni tayyorlash kerak. Mushtuk shu suvda quyib, qamish bo'lganligi uchun quriydi bu. Buni namlash necha minut suvda turish kerak bilmayman. Xo'p, taxminan bu masalan yo'qligiga qarab, yangi bo'lsa ozgina ko'proq qo'yiladi. Masalan, 5 minut, 10 minut yana og'izga e'tibor qilinadi. Og'iz ochilinadi bu. Ochilgandan keyin sozlab cholinsa bo'ladi. Buni shunday suvga masalan ho'llanmasdan oldin bu kalpachokda turadi-yu. Bu og'zi, mana bu og'zi ko'rinsa yopiq turadi bu, bir-biriga yopishib. Shu uchun buni suvga ho'llangandan keyin ozgina ochilib, sozlab cholish kerak. Например, zvuk chiqaruvchi uchun обязательно bunday og'z birinchi lab o'rtasida qo'yib, juda ham ichkariga kirmasligi kerak yoki ko'p ham tashqari chiqmasligi kerak. O'zini oldida masalan mana shunday. I yuzda shirib. Mana shu shirgan holda cholinadi. Bitta ko'rsataylik qancha kirish kerak primerni. Mana shuncha kirish kerak aziz do'stlar, labimiz. Bundan videoda ko'rinadimi? Mana shunday. Labga qo'yilib. Bu vibratsiya ham til bilan stakatalar bunday cholish qiyinroq bo'ladi. Shu uchun vibratsiyani ham og'iz bilan, ya'ni yuz qimirlagan holda. Mana shunday cholinadi. Birinchi dudukda endi barmoqlar joy-joy bilan tushish uchun, joyini bilish uchun, o'rganish uchun men o'ylayman shunaqa mashqlarni bizga ham aytishgan. Bitta barmoq bilan shu mashqlarni bajarish kerak. Birinchi qo'l tepada turgan qo'l shunday turishi ham mumkin yoki barmoqchalarni o'rtasida masalan bunday ushlash ham mumkin. Mana shu joyi bilan qo'yish mumkin. Ikkinchi qo'l pastdagi qo'l barmoq o'rtalarida turadi. Mana shunday. Uchi bilan emas, ya'ni
ikinci nimasi bilan mana shu barmoq yumshoqcha qilinmalari bilan. Qo'sh birinchi qo'l bunda yana ikkinchi pozitsiya bor bunda. Masalan, pastki notani 8 ta o'zi otvertsiya teshigi bor. Buni hammasini cholish uchun birinchi qo'l 3 barmoq emas, 4 barmoqda o'tadi-yu. Ya'ni kichkina barmoqni ham qo'shish kerak. Qo'shish kerak i pastdagi 4 barmoq yana yopiladi hammasini olib. Mana hammasi yopildi. Yana qolgan joylarda kuyni yana 3 barmoqga o'tilib, bu pastdan mana bu teshik ochiq qolgandan keyin yana tepaga chiqadi. Bir barmoq joy bu ochiq qolda turadi. Shu 3 tadan barmoq qo'yib chalish osonroq menimcha, chem kichkina barmoqni qo'shib chalgandan ko'ra. Shu uchun ko'mincha shunaqa chalinadi. Shunda kuyla bor joyi kelganda past notani olish kerak bo'ladi. Unda 4 barmoq obязательно yopish kerak mana shunda. Hammasini. Yana oddiy hol o'zini holida 3 barmoq bilan tepaga chiqariladi mana shunda. Yana yarım nota, yarım pardalar bor. Uni ham joyini topib, barmoqlar o'rganish kerak demoqchiman. Shunda yaxshiroq kuylaringiz toza, yaxshi chiqadi. Mana shularga e'tibor qilish kerak. I asosiy zvuk yaxshi bo'lishi uchun bu klarnetda ham shundoq. Dilingi notalar, ya'ni uzun nota, uzun nota chalish kerak. Shunda zvuk yaxshiroq chiqishi mumkin. Xudo xolasa apparat yaxshi bo'ladi. Apparat ambishur, ya'ni ambishur deymiz. Yaxshi holda kelib, muskullar charchamagan holda, keyin yaxshi mushtuk saqlab, ushlab chalish mumkin. Uzoq vaqt chalasiz-da, u charchamasdan. Bochida lekin to'g'ri. Charchaydi. Azgina labimiz o'rganmaganda yuzlarimiz shunday bo'ladi. Charchagandan keyin o'sha vozdoh propuskat qildimi, chiqardimi, lab ushlab bilmaydi. Ya'ni klarnetda, klarnet ham shu. Boshida shunday bo'ladi. Lekin o'rgangandan keyin o'sha hammasi yaxshi cholib ketiladi. Yarim parlay ham bor. Yana tepa nota chiqqanda yana bir nimasi bor buni. Mana shundoq holatda, ya'ni klarnetda sol deys, re deys bizda nemetski sistemada ushlanadi, babichka deyiladi. Bunda tepa chiqqanda menimcha shu holatda cholganda bizga ham aytishgan. Mana shundoq soz yaxshiroq bo'lish beradi-da. Можно. Bu tomondan ko'rsatib bersangiz. Ya'ni bu ikki barmoq ushlangandan keyin o'rtadagi ochiq qolgan turda bu barmoq 3-chi barmoq yopish kerak. 4-chi barmoq qo'shilsa soz yaxshi bo'ladi. Mana shunday. Chuqurlanadi. Nodukda asosan shu mashqlar bajarish kerak, cholish kerak. Apparat yaxshilangandan keyin, zvuk yaxshi bo'lgandan keyin xudo xolasa boshqa kuylar chiroyli chiqadi inshaalloh. Mana shunday. Aziz do'stlar, tushundingiz degan umiddaman. Ya'ni yuzlarimizni shirib chalish kerak, uzun nota chalish kerak, notalarning har bittasini chalib chiqish kerak barmoqlarimiz o'rganishi uchun. Barmoqlarni bitta-bitta ana shu turgan holda, ya'ni qo'llar ham mana shunday ochiq holda bo'lish kerak. Faqat qorin bilan nafas olib, o'pkada emas. Qorin bilan nafas olib, qo'llar ochiq. Mm-hmm.
rahmat ustoz. Ana endi shu dudukda improvizatsiya qilish uchun qanaqa maslahat berib bilasiz? Nimalarga e'tibor berish kerak va shu endi maslahat bersangiz obunachilarimizga improvizatsiya qilish uchun. Improvizatsiya endi ko'proq bu dudukda minor ladla yaxshiroq chiqadi. Minor major emas, minor. O'zimiz tilda yurakni ezadi degan. Men o'ylayman bu Armeniya instrumenti shu pardalarda sozlangan. Ya'ni minor ladda cho'lsangiz, yaxshiroq ohanglar chiqadi, ko'proq qulayroq. Da. Kuyla eshitib har bir muzikantni o'zini stili bo'ladi, qandaydir eshitib yuradi, turk, Azerbayjon, masalan, Armeniya. Biz Armeniyani endi eshitganimiz uchun o'rganibmiz o'shalarga havas qilib. Armeniyadan zakaz qilingan bu dudular. O'shanda minor ladlarda yaxshiroq chiqadi mug'amlar. Xudo xolasa u yo'g'i endi har kim o'zini mukammal o'rgangandan keyin как профессионал deydi. Professional bo'lgandan keyin xudo xolasa bemalol men o'ylayman o'zbek kuyini ham cholsa bo'ladi. Xohlagan kuyni chalish mumkin. Improvizatsiyaga shu mashq qilib, например, eshitib o'rgansa bo'ladi, xudo xolasa cholib. Sozlarga e'tibor berib. Shunday. Eshitib aytib o'tiramiz. O'zbek do'stlarimiz uchun, kasbdoshlarimiz uchun tushunish maqsadida bizga ham shunday tushirilgan, tushuntirib berilgan. Xudo xolasa qo'ldan kelguncha sizlarga ham. Menimcha juda foydali video chiqdi, chunki bunaqa video yo'q edi o'zbek YouTube'da. Endi shu obunachilarimiz uchun ozgina, ya'ni bir osonroq improvizatsiya qilib bersangiz, o'zlari eshitib bir ko'rishlari uchun. Shu barmoqlarni ko'rsatib, ularga menimcha qulay bo'ladi birinchi bir o'rganadigan kuylardan biri bo'lsa. Masalan, la'dan boshlasak, la stroy. La'dan biron kuy. Rahmat ustoz. Keling. Hammalaringizga omad. Kasbdoshlar, ilohim bizda ham dudukchilar ko'paysin. Omad tilaymiz hammalaringizga. Qo'ldan kelguncha sizlarga bir
ovozgina bo'lsa foydali video chiqarishga harakat qildik. Aziz do'stlar, bu videoga albatta like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, Rustam Mamurov kanallariga obuna bo'ling, kommentariyalar yozing, video sizga yoqdimi, nima fikrlaringiz bor, nima maslahatlaringiz bor, biz uchun bu juda ham qiziq va biz uchun bu motivatsiya sizlarning kommentariyalaringiz, like'laringiz yanada ko'proq video chiqarishimiz uchun. Hammaga rahmat, sog' bo'ling, ishlaringizga omad.